Sayit. Sayit Azamat. Mirsaidov. İkinci rakamda. Tayanç noktada Abdurrauf Guriyev 23 va Qo'qonliklar. Turlicha talqin qilinmoqda. Ko'pchilik o'zbek futboliga olib kirilgan yangi ob-havo, yangi taktik jarayon, butun dunyo shunaqa o'ynayapti. Bu zo'r. Men ham mana shu o'yin uslubi tarafdoriman, chunki anchagina quvnoq va tezkor futbolni tomosha qilamiz. Lekin aksar jamoalarimiz o'zlarining hozir Olimpikda imkoniyat zarba va gol! Hisob ochilmoqda. Uchrashuvning 13-chi daqiqasida maydon egalari raqib darvozasini ishg'ol etishga muvaffaq bo'lishdi. Otabek Jo'rang'oziyev adashmasam, to'g'rimi? Timur Kapadze. Markazdan uyushtirilgan hujum va aniq harakat. Aynan. Markazdan turib yo'naltirilgan to'p qay tariqa darvozaga borib tushganligini ko'ryapsiz. Bu vaziyatda esa Otabek mo'ljalni naqadar aniq va mukammal nishonga olganligini takror va takror ko'rishingiz mumkin. Darvozabon biroz oldinga chiqib ketgan, sakrashni bilgan edi. Qondiq Ro'ziyev va Shoh Nazarni ajoyib pozitsiyaga chiqara oldi-yu, ofsayd bor ekan va qolaversa Vladimir Nazar bu safar ham jarayonda bir qadam oldinda edi. Ofsayd bor yo'qligiga e'tibor qilgan bo'lsang. Va endi hozir tezkor hujum uyushtirish uchun imkoniyat bor. Abdurayev Guriyev markazga to'pni yetkazib beryapti, to'p uchun kurashiladi. Qanotda bo'sh, aynan mana shu bo'sh futbolchi Temur Mamasiddiqov. Sanat Sheyx buni ta'qib qilmoqda. Sanatdan o'tish qiyinroq. Markazga yana zarba pozitsiyasiga to'p yetkazib berilyapti. Amalga oshirilayotgan uzatmalarga e'tibor qiling. Zarba va rikoshet. To'p darvozabongacha yetib bormadi. Murod Xolmuhammedov. Aks holda birinchi taym boy berilish ehtimoli yuqoriroq bo'lib qolishda davom etmoqda. Mana o'sha holat. Norbekov to'p uchun kurashdi. Hasanov, Norbekov zarba va gol! Hozirgina aytib turgan edim-a, diagonal uzatmalarni amalga oshirish kerak deb. Hisob tenglashdi. Shohnazar Norbekov. Mana o'sha uzatma. Norbekov Shohnazar yutdi mana bu to'qnashuvda. Keyin esa Hasanov to'pini yetkazib berdi. Uzoq Olimpik qanday qaysi nuqtadan gol urgan bo'lsa, Qo'qon 1912 jamoasi ham xuddi shu nuqtadan, xuddi shu tariqa javob qaytarmoqda. Zarba ancha. Xo'sh. Bayroq Jo'rayev nima deydi? Gol inobatga olinyapti. O'zini qitilib olishi qiyinroq. Muhammad Qodir Amraliyev imkoniyat bermadi. Anchagina xavfli va qaltis harakat qilishdi. Hisob 1-1. Dastavval Olimpik, keyin esa Qo'qonlik futbolchilar gol kiritishga erishdi. Murod Xolmuhammedov yana uzatma. Mana bu yerda yana Muhammad Qodir Amraliyev yuqorida tekki-taka o'ynashyapti har ikkala futbolchilari. Penalti! Mana 11 metrlik jarima Qo'qon uchun o'ziga xos motivatsiya vazifasini bajarsa o'yin davomida ajab emas. Yosovichga ishonib topshirildi. 11 metrlik jarima to'pini o'zingiz ham ko'ryapsiz. Sardarbek Azimov. Yani Yosovich ruxsat berildi. Zarba to'p qaytarildi. Hozirgina nima degan edim? Vladimir Nazarov. Shu safargisini aniq sezgan edim. Penaltidan darvoza ishg'ol etildi. Uzatma bor va darvozabon bu safar ham qahramonlik ko'rsatyapti. Nazarov qoyilmaqom.
Messi'lik aldı. Bir tamamına karadı, ikinci tarafına karadı. Gitti. Norbekov. Darvozabon oyoqdan harakat Muhammedovdan yana o'sha burchakdan to'pni darvozaga yo'llash variantini ko'ramizmi yoki adashmasam Oybek Rustam o'zi edi va G'ayrat Yo'rayev uchtaga chalindi. Bu degani birinchi taym yakuniga yetdi. Vladimir Nazarov esa ushbu penaltini qaytarishga muvaffaq bo'ldi. Uchtak egasi G'ayrat Jo'rayev bosh hakam sifatida bugun maydonda harakat qilyapti. Kimishga ega. Hozir xavfli vaziyat, zarba uchun imkoniyat. Otabekdan yana bir zarba, to'p qaytarildi, blokka tekan holda. O'ng qanotdan uzatma amalga oshiriladimi? Markazga qarab yurilmoqda. Yana bir zarba. Oh, darvozabondan yaxshi o'yin. Muzaffar Abdullayev to'pni qaytarib yubordi, ammo ulgurmadi. Ammo to'pni saqlab qolishdi. Boyagidan ham vaziyat yaxshiroq bo'lishi mumkin va shunday ham bo'lmoqda. 99-chi raqamdagi futbolchi nimalar qilayotganligini o'zingiz ko'ryapsiz va bu Muhammad Ali G'iyosov edi. Shaytan o'ziga o'zi imkoniyat hosil qilib, darvozaga tahdid uyushtirib bergan edi. Duo qiling. To'p darvozabonning qo'liga yetkazib beryapti, lekin sheriklar uchun atalgan to'pni boshni ko'tarishga vaqt ham imkoniyat ham bo'lmadi. Tezlik olishi qiyinroq. Ajoyib harakatlar. Anvar Qolmirzayevga to'pni aniq yetkazib berdi. Javohir yana o'zi. Bulol Toshmirzayev. Oh, yaxshi o'ylagandi, lekin bilib qolishdi. Bulol Toshmirzayevning zarbasi. Zo'r. Yerda albatta Javohirni qattiq harakatlari taqsinga loyiq bo'ladi. Alisher Odilov o'zi ketdi. Oh, Jo'ra Qo'ziyev. Agar o'tkaza olganda edi hozir vaziyat uchun muvaffaqiyatli bo'lgan bo'lar edi. Burchakdan to'p o'yinga kiritiladi Olimpik. So'nggi soniyalarda, so'nggi daqiqalarda, so'nggi imkoniyatlardan foydalanishi kerakdek. Aslini olganda ham penalti ishlashga bo'lgan harakat deb aytmagan bo'lardim. O'tib ketishga bo'lgan harakat, ammo hakam e'tibor qaratmadi. Bo'lganini ko'ramiz. Ayoq Sidirovni biror uh-huh-huh. Bugun Olimpik futbolchilari mana shunday qaltis harakatlarni bir necha marotaba namoyish etib berishdi. G'iyosov bir o'z oldinga bormoqda. Sheriklarga to'pni yetkazib berish kerak. Shunday ham bo'ldi. Temur Mamasadiqov aldamchi harakatlar. Yo'q deyapti. Ana o'sha holat. Xo'sh. Bilolxon to'pga hozir mana shu yerda ko'rinsa kerak. Ha, to'pga o'ynamagan ekan. Xo'sh. Penalti u. Yo'q penalti. Joydan tepish kerak deb ko'rsatdi. Belgilangan nuqtadan. Va o'yinchi almashmoqda. Yana bir marotaba ko'rishimiz mumkin. Odirbek Abduxoliqov albatta o'rinda harakat qiladi qolgan daqiqalarda. Agar qolgan bo'lsa daqiqalar. Yo'q, unday emas. Universallik darajasini ko'rsata oladigan futbolchilar ko'p desa mubolag'a bo'lmasa kerak. Qadrli futbol muxlislari, yana bir uchrashuv yakuniga yetdi. Olimpik hamda Qo'qon 1912 jamoalari o'rtasidagi uchrashuv 1-1 hisobida yakuniga yetmoqda. Tomonlar bittadan ochkoga ega bo'lishdi. Dastavval Olimpik futbolchilari hisobni ochgan edi. Alisher Jo'raqo'ziyev gol muallifi. Keyinchalik esa Shohnazar Norbekov ana shu kiritilgan golga javob tariqasida golini namoyish etib bergan edi. 1-1 hisobi.